Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz kadirdan braderler, bugün bir ciddi mevzuda müracaat bilen sizlerge yüzleniyetmen. Allah subhanahu wa ta'ala bugünkü günümüzünü barakatli kılsın ve bu sohbetimizden ciddira manada kulak salıp duruşuylarını ve sohbetinin başı da, belki ortası da, belki ahırda yine isleter ben. Bu sohbetini imkan kadar öz mevkifimizini, pozisyamızı bildiriş için öz sahifemizde, yani yakınlarımızda ulaşışlıkını iltimos qilaman. Sababi bugun biroz voqealar, dolzarb hodisalar to'g'risida jiddiy mulohaza va murojaatni qilmoqchiman. Birinchi o'rinda O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalardan kelib chiqib, biz bu masalalarga o'z mavqifimizni bildirishimiz lozimligini eslatib qo'ymoqchiman. Xullas, hodisalar jarayoni siz bilan bizni yurtimizda kimlardir xalqning noroziligini qo'zg'ab, xalq ma'lum bir norozi kayfiyatga yetgandan keyin tashqariga chiqarib va buni orqasidan o'z siyosiy maqsadlariga harakat qilayotgan urinishlarni kuzatyapmiz. Buni prototipini, ya'ni aynan shu variantning boshqa ko'rinishlarini Suriyada, Iroqda, islomiy mamlakatlar ichida va islomiy bo'lmagan mamlakatlardan Ukrainada, Belarusiyada rangli inqilob nomi bilan ko'rganmiz. Biz bu rangli inqilobning klassik usulini, kitoblarini biz ham o'qiganmiz va o'sha kitoblarda ko'rsatilgan takliflar, tavsiyalar nimalardan iborat ekanligini biz ham bilamiz va ana shu usullar bugun qo'llanilayotganligini ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Jim Sharp degan odam o'tgan, o'lgan u odam, battar bo'lsin o'lib. Bu odamni from diktatura yoki diktatorship or demokratiya degan kitobi bor. Inglizcha dabdala gapirdim shekilli, lekin ruschasiga, o'zbekchasiga diktaturadan demokratiyaga o'tish degan kitob. Bu usullarni o'sha kitobda o'rgatgan va o'sha usullarni to'la to'kis mavqiflari, rangli inqilobning ko'rinishlari bizni O'zbekistonda hozir qo'llashga urinilyapti. U kitobda demokratiya da'vosi bilan mamlakatlarni diktaturalikda ayblash, qonunga amal qilmaslikda ayblash va bu usulda yo'lda odamlarni nafratlaridan asosiy figura sifatida foydalanish ko'zda tutilgan. O'sha ko'zda tutilgan maqsadlarini biz bilganimizdan keyin inshaalloh robbil alamin ularga to'g'ri javob bera olamiz. Hozir men Amir Temur xiyobonidaman. Amir Temur xiyobonidan bu reportajni, to'g'rirog'i bu murojaatni sizlarga qilyapman. Mana shu joyda bir hafta mobaynida, o'tgan 2 hafta oldinmi, o'sha koreys san'ati va unga chizilgan multik tarafdorlari miting o'tkazishdi. Chiroyligini qarang so'zni. Bu so'z chiroyli tanlandi xolos. Asli ular K.T.lar edi. LGBT'larni aynan mana shu ma'noda bu joyda miting qilayotganligini aytsa, ularning basharasi ochilib qolardi. U basharani ichkaridan turib o'sha Miraziz Bazarov degan bitta manqurt oshkor qildi, e'lon qildi va yapon san'ati musiqasiga chiziladigan suratlar maktab o'quvchilari degan gaplar hammasi yumshoq fon bilan odamlarga beozor musiqalarni ko'rsatgandek usul edi. Asli ular bizni ichimizdagi eng iflos isqirt jamoadan iborat LGBTlar edi. O'shalarni bir hafta mobaynida bitta mitingi bo'ldi. Hech kim indagani yo'q. Nimaga?
maska qilingan edi. Bu Jin Sharpning kitobidagi tavsiyalar dastlab odamlarni nafratlanishi mumkin bo'lgan, ya'ni eng yuqori cho'qqida nafratlanishi mumkin bo'lgan masalalarni ochiq-oydin qilishlikka targ'ib. Bu yerda aylanishda bir-birini orqasini hidlab yurdi. 20 ta 50 ta bir iflos va ularga hech kim indamadi. Keyin ular haddan oshdi. Nima dedi? Har falon kuni dedi. Mana shu joyda, Amir Temur xiyobonida ya'ni bu mitingni davom ettirishlikni va yanada masalani og'irlashtirish uchun xasti imomda bunaqangi miting qilishlikni o'zlari maqsad qilishdi. E'lon qilishdi. Odamlarga chiqib olib gapirishdi. Biz dedi xasti imomga ham boramiz dedi. Ya'ni nima usul qo'llashyapti? Xalqning nafratini maksimal darajada qo'zg'ash uchun harakat bu. Bular o'zi piyollar, pechkalar. Men aynan mavzuni shunaqa deb qo'ydim. LGBTlarning, LGBT piyollarining pechkalarining yurishi yoxud rangli inqilob usullari, klassik usullardan bittasi bu. Tabiiyki nima bo'ldi? Xalqimizning ichida 95% odam musulmon va e'tiqodi, nomusi, himmati, ya'ni iffati uchun jonini fido qiladigan odamlar yashayapti O'zbekistonda. Bular o'z millatini himoyasi uchun labbay deydigan odamlar va tabiiyki bunga qarshi reaksiya bo'ldi. O'sha Amir Temur xiyobonida miting qilaman deganlarga qarshi bolalar chiqishdi. Kelishdi va natija nima bo'ldi? Biz doim ogohlantirdik. Oyun qonundan tashqari harakat qilinmasin, samasud bo'lmasin. Qonundan tashqari qilingan harakatlar bizga zararga ishlaydi. Lekin shu bilan birga bunga qarshi ekanligimizni qonuniy asosda ifoda qilishimiz kerak dedik. Bu yoqqa chiqqan bolalar ham shu qonuniy asosda ifoda qilishlik uchun chiqqan, lekin orada provokatorlar bor. Provokatorlar bor, ular o'sha qandaydir fon berish, vaziyatni izdan chiqarish uchun harakatlar qildi. Ularga nisbatan chora ko'rildi keyin. 12 ta bolani olib kirib, jinoiy javobgarlik masalasida bo'yniga ayb qo'yildi. Tabiiyki, o'sha kechasi 12:35lar atrofida, 12:35lar atrofida o'sha Miraziz Bozorov degan bir manqurtni 3 ta bola maskada kelib urib, sindirib, pachagini chiqarib, ichini ezib, oyog'ini maydalab ketdi. Mendan so'rashganida men aytdimki, men Miraziz Bozorov degan manqurtni tanimayman. Tanishni xohlamayman. Hozir nomini 2 marta aytib yordim, hozir borib og'zimni qaytadan chayqayman. Shaxsiy adovatim yo'q meni unga nisbatan. Unga nisbatan shaxsiy adovatim yo'q. Uni maydalab pachagini chiqarishgandan keyin bolnitsaga borgan, ozodlik telefon qilgan va ozodlikda Abror Muxtor Aliyni, Abu Solihni va Shuhrat Musayevni nomi zikr qilingan. Aytganki, jinoyatchilar bular. Bular meni uyimni adresini berdi. Bular menga nisbatan noqonuniy tajovuz qildi degan va tezda Amerikaning elchisi kimdir chiqib turib, bu ya'ni nomi o'chkur ani isqirtni urib sindirib ketganlarni jinoiy javobgarlikka tortilsin degan murojaat bilan chiqdi. Ozodlik aynan meni nomimni va meni suhbatimni kesib qo'ydi. Ozodlikni xoin ekanligini, ozodlikni K.T paras ekanligini aytib kelardik shu kungacha. Va bu isbotini topdi. U men noqonuniy samasudga qarshiman, lekin shaxsiy fikrimni bildirishlikka haqliman degan gaplarimni kesib tashab, o'rtada qo'llaridan o'piladigan bolalar, anu bolalar, unga nisbatan mendan so'ramasdan pachaqini chiqarib yuboringlar degan ma'noga burib, meni gapimni noqonuniy targ'ibotchi qilib qo'yishga harakat qildi. Mana endi bu murojaatni yana qaytadan takrorlayapman. Men u LGBT K.T'larni shaxsiy adovatim bilan gapirmayapman. Qonuniy asosda ularga qarshi nomusim, millatim himoyasi uchun gapiryapman. Bizni xalqimizni ichiga 95% odamning qarshi bo'lgan fikrini olib kirishga hech kimni haqqi yo'q. Demokratiyami? Ya'ni demokratiya ko'pchilikning fikriga labbay deyiladigan qonuni bormi Yevropani? Farazan deylik. Men Yevropani fikrlariga qo'shilmayman-da.
demokratiyani 95% musulmon aholi ularni bizni ichimizga kirib kelishligini qonuniylashishligini xohlamaydi. Referendum o'tkazinglar, qani ko'raylik, qani referendum o'tkazaylik. Shu joyda 100 ta odamdan so'raylik, 100 tasi 100% unga qarshi ekanligini aytadi. Men shu tarafdoriman. Qonuniy asosda ularni ichkariga kiritishlikka qarshiman. Agar ularga qarshi qonuniy asosda qarshi ekanligim jinoyat bo'lsa, millatni himoya qilish jinoyat bo'lsa, LGBTga qarshi turish jinoyat bo'lsa, islom ularni harom degan amallarini harom deb aytish jinoyat bo'lsa, Abror Muxtor Ali jinoyatchi, qamalaring. Yevropaga, Amerikaga va ularni bizni millatimizni ichiga o'zini ya'ni rangli inqiloblari bilan kirmoqchi bo'lib turgan siyosatchilarga qo'llaringdan kelgan ishni qillaring. Men millatni himoya qilishni jinoyat deb sanlar nomlasalaring jinoyatchiman. Shu joyda bizni xalqimiz, o'zimizni ichimizdagi millatimiz xoinlarni tanib olaylik. Xoinlarni tanib oling. Ozodlik radiosi xoin. Human Rights Watch tashkiloti xoin. Ya'ni millatga, bizning millatni manfaatini o'ylagan mutlaqo tashkilot emas bu. USAID tashkiloti xoin. Va bunga o'xshagan bizni ichimizda blogerlar bor. Ya'ni bizni millatni ichida yurgan o'zidan bloger yasab olgan odamlar bor. Birortasi LGBTga qarshi post qo'ygani yo'q. Bobomurod Abdulla xoin birodarlar. Va ichimizda yurganlar bor. Birortasi LGBTni qarshisiga post qo'ygani yo'q. Millatni o'ylagan odamlar emas. Tanib olinglar birodarlar. Bugungi hozirgi hodisalardan tanib nom-nom yozib qo'yinglar. Kim mana shu voqealarda millat tarafta turmagan bo'lsa xoin birodarlar. Va u xoinlar ichimizda tashqaridan kimdandir ko'mak olyapti. Yaqinda saylovlar bo'lish arafasida. Nima uchun g'imirlayapti bular? Bularga LGBT kerakmi? Yo'q. Nima uchun aynan mana shu eng nozik nuqtamizga hujum qilyapti? Bizni nomusimizga hujum qilyapti. Nimaga? Agar buni qonuniylashtirib olsa, bizni rujulatimizni sindirgan bo'ladi bular. Bosh ko'tara olmaydigan qilib qo'yadi millatni. Bir gapni gapirsa san deydi, key nuqta te o'tir joyinga deydi. Shuni xohlayapti bular. Biz bularga qonuniy huquq berilishligiga qarshimiz, qonuniy asosda. Va millatimizning ichidagi fidokor yoshlarga, musulmon birodarlarimizga alohida murojaatim. Birodarlar, meni shaxsimni yomon ko'rishingiz, yoqtirmasligingiz shaxsiy ishingiz, sizni ishingiz. Lekin millatni himoyasida men sizlarni ogohlantirayotgan ilmiy narsalarga quloqingizga osib olinglar. Provokatsiyaga uchmanglar, noqonuniy harakat qilmanglar. Noqonuniy harakat qilib qo'lga tushib qolmanglar. Bu ishlarning orqasida xalqning nafratidan maksimal darajada foydalanib tashqariga chiqarib olish strategiyasi amalga oshirilyapti. Rangli inqilobning masalasi shu. Rangli inqilobdan ko'zlangan Jim Sharp la'natullohu alayhining bergan maslahatdan bittasi shu. Xalq salafiylik bilan, hizbiylik bilan iqtisodiy problemalar, yer sotdi oldisi, daraxt kesti kestisi, bular bilan nafrat bilan ko'chaga chiqqani yo'q. Lekin LGBT masalasida xalq ko'chaga chiqish ehtimoli eng nozik masala ekan. Buni topdi bular. Hozir maksimal darajada bosim o'tkazadi bular. O'sha bosimlarga biz sokinlik bilan javob qaytarishimiz kerak. Qonunga, ya'ni O'zbekiston ichidagi qonunlarga zid ish qilib qo'ymasligimiz kerak. Ukalarim, quloq soling. Meni shaxsim haqida emas gap. Bu millatning ichiga kirib kelayotgan dushmanlarni oldini olish haqida gap. Bu xiyobon bizning xiyobonimiz. Bu millat bizning millatimiz. Bu qonunlar bizning qonunlarimiz. Bularga tashqaridan kimdir kelib bosim o'tkazishga mutlaqo haqqi yo'q. Mutlaqo haqqi yo'q. Menga kimdir kelib turib bu gapni tan olasan deyishga mutlaqo haqqi yo'q. Men erkin fikrli insonman. Millatimga bunday jirkanch odamlarni kirib kelishligiga qarshiman. Bu meni murojaatim. Agar buni jinoyat deb qabul qilishsa, o'sha jinoyatchi menman. Kim menga shu masalada qo'shiladigan bo'lsa,
bu suhbatni tarqatsin. Qancha ko'p tarqasa, qancha ko'p odam buni bilsa, odamlarning ko'zi ochiladi. Men sizga bitta misol keltiraman. Klassik inqilob, ya'ni rangli inqilobning klassik usullari to'g'risida aynan Jim Sharpning kitobi asosida qilingan usullardan bittasini keltiraman. Bu usullardan bittasi Ukrainada amalga oshirildi. Ukrainadagi inqiloblarda birinchi Yevropa Ukrainaga Yevropa ittifoqiga kirishlik va'dasini berdi. Birinchi. Bu va'dani berar ekan Yevropa Ukrainaning hukumat doiralari buni evaziga nima bizdan so'raysizlar dedi. Tabiiyki, shunda Yevropa Ukrainadan o'z-o'zini qatl qiladigan darajadagi shartlarni talab qo'ydi. Mana bu ishni qilasan, bu ishni qilasan, mana buni qilasan, shu asosda keyin Yevropaga qabul qilamiz dedi. O'sha shartlardan bittasi maktabda o'g'il bola bilan savzini bir-birida ishlatib ko'rishlik takliflarini qo'ydi. O'g'il bolalarga sen balki qiz boladirsan, shuning uchun qiz bola bo'lib yashab ko'r degan takliflarni o'qitishlikni Ukraina maktablarida talab qildi. Bunga hukumat doirasi rozi bo'lganda edi, nima bo'lardi? Butun boshli hamma Ukrainaning millatini, kelajagini sindirishardi. Nima dedi hukumat tabiiy ravishda bu masalalarga rozi emasmiz dedi. Rozi emasmiz degandan keyin ichkaridagi xoin blogerlar, Bobomurod Abdullaga o'xshagan, unga o'xshagan, bunga o'xshagan 3-4 ta blogerni chiqarishib, mana hukumat poraxo'r, hukumat korrupsiyaga botgan, hukumat Yevropaga qo'shilishni, iqtisodiy ya'ni kenglikka chiqishlikni xohlamayapti degan ma'noda Yevropa maydoni tashkil qilishdi. Yevro maydon o'tga palatkalarni o'rnatishdi va nomi esimda yo'q, Nuglanmi degan bir ayol Amerikaning, Yevropaning elchixonasini vakillardan bittasi ko'chaga chiqib palatkadagi odamlarga bulochka tarqatdi. Odamlarni ko'chaga chiqarishni usullarini qarang, asta-astalik bilan. Keyin nima bo'ldi? Inqilob boshlandi. Rangli inqilob. Ukraina cho'kdi. Ukraina iqtisodiy struktura masalasida Rossiyadan ancha oldinda edi. Men nimaga Ukraina misol keltiryapman? Suriyani, Iroqni, boshqa joylarni misol keltiraverdik, odamlarning ensasi qotib bo'ldi. Ukraina misolini ko'rsatyapman, aytmoqchiman sizlarga. Va Rossiyadan ajratilgandan keyin, inqilob bo'lgandan keyin, hozirgi kunda narxlar 10 barobargacha oshib ketdi Ukrainada. Va Yevropa ittifoqiga qo'shilgani yo'q, qo'shishlikdan rad qilishdi. Maqsadam shu edi. Yevropaga qo'shish maqsadlari yo'q edi bularni. Dollar kursi bir necha gvin ma'noda oshib ketdi. Ukrainaning holati hozirgi kunda asosiy katta-katta zavodlar tashqariga bog'liq bo'lib qoldi. Katta-katta zavodlar zohirda mustaqil, asosiy iqtisodiy struktura tashqaridan boshqarilyapti. Ichkaridagi mayda bizneslar ichkaridagi xoinlarga berildi. Hozirgi vaziyat o'ta og'irligini xalqni ichida o'zi e'tirof qilishyapti. Maktablarda o'shunaqangi LGBT darslari to'xtatilishligi haqida ichkarida janjal bo'lib turibdi. Ularni hech kim qo'llab-quvvatlamaydi. Rus tilini atkas qilishlik to'g'risida harakatlar bo'ldi. Bularning barchasi birodarlar, bularning barchasi klassik usulda inqilobni amalga oshirish yo'llari hisoblanadi. Men buni bu ogohlantirishni balki o'rni deb qilyapman. Amir Temur xiyobonida turib aytayapman. Ko'zimizni ochaylik. Meni kimligimni, shaxsimni birinchi planga chiqarish maqsadim yo'q. Aytayotgan gaplarimni dushmanlarim ham tasdiqlab turibdi birodarlar. Bir qancha odamlar men aytgan gapni oxiriq aytishdi. O'sha kuni 12 ta bola haqida men chiqib gapirdim. Bo'lmaydi bularni jinoyatchi deyish to'g'ri emas. Nimaga? Chunki ular jinoyatchi emas. Qanaqasiga jinoyatchi bo'ladi? Provokatorlarga qarshi o'zini fikrini bildirsa jinoyatchi bo'ladimi? Provokatorlar provokatsiya qilsa-da unga qarshi tursak biz, qonuniy asosda chora ko'rgin desak, jinoyatchi bo'lamizmi? Bizning qonunlarimiz bor, bizni
xalqimizda kim jinoyatchi, kim jinoyatchi emasligini ular belgilamaydi. Yevropa belgilamaydi bizni qonunlarimizni. Shuning uchun biz o'zimizni qonunlarga zid ish qilib qo'ymaylik. Nima bo'lgan taqdirda ham O'zbekiston qonunlariga zid ish qilmaylik. Ularning o'ynayotgan o'yinlariga o'yinchi bo'lib qolmaylik. Yana bitta ogohlantirish, ya'ni murojaat iltimosnoma. Bu murojaatni tarqatinglar birodarlar. Ko'p qayoqqa borsa, yetib borsa, xalq o'rgansin, bilsin. Bizda o'ynalayotgan o'yinlarga biz o'zimizni milliy dini asoslarimiz bilan qarshi turishlikni amalga oshiraylik. Xo'p, ozodlikni ko'rganlar bo'lsa kerak, o'shani yana qaytib aytaman. Manmish jinoyatchimishman. Targ'ib qilganimishman, uyini adresini berganimishman. Taxminan 20 martalab meni tek qildi o'sha LGBT hezalak. Meni 20 martalab Instagramda o'ziga tek qilyapti. Men yozyapman pastada, meni tek qilma meni deb. Meni mavzuyim emas-ki ular. Oxiri kalta kelgandan keyin ana shu Abror Muxtor Ali meni adresimni ko'rsatgan deyapti. O'yin ya'ni bu o'yinlarga aldanmasligimiz kerak. Yana aytishimiz kerak bo'lgan gaplardan. Ha. Ukrainada o'sha hukumatdan talab qilingan narsalarni hukumat rad qilgandan keyin ozodlik BBC chiqib olib, butun hukumat doirasini Ukrainani korrupsiyada, poraxo'rlikda ayblab berdi, xalqda bir fikr yaratib berdi. U fikrga ko'ra xalq keyin palatkalarga chiqdi. Yevromaydonda, Ukraina poytaxtida katta maydonda norozilik namoyishlari boshlandi. Yevropa ittifoqiga qo'shilishni rad qilgan hukumat doiralariga qarshi mitinglar boshlandi. Eng qizig'i, hukumat doirasida ishlayotgan bechora gayilarni toshbaron qilishdi. Oddiy militsiyalarni toshbaron qilishdi. Davlatni ichidagi eng kuchli strukturalarga xalqdan nafrat uyg'otildi. Hozirgi kunda Ukrainadan ko'chib ketgan qancha harbiylar bor? Ukrainadan chiqib ketgan qancha militsiyalar bor? Oilalari hammasi inqilobdan keyin ham ta'qibga, tazyiqqa uchragan. Ular millatparvar edi, millatning ichidagi xizmat qilib turgan odamlar edi. O'shaning uchun birodarlar, hozirgi kunda mana shunga o'xshagan narsalarni amalga oshirish uchun qo'ldan kelgan harakatlar qilinyapti, aldanmasligimiz kerak. Keyin xalqni ichida o'sha militsiyalarga qarshi nafratni uyg'otish uchun Gruziyadan Ukrainadagi inqilobni bitta strukturasi Gruziyadan nayomniklar olib kelindi. Nayomniklar snayperlar bilan xalqni otdi, militsiyalarni formasida. Xalqni otgandan keyin haligi norozilik kayfiyati pikka chiqdi va inqilobning asl qaynagan joyi amalga oshdi. Bizdagi shu norozilik kayfiyati LGBTlarga nisbatan keskin ekan, nozik ekan nuqtamiz. Shuning uchun bunga urg'u beryapti. Chiqarib olsa bo'ldi tashqariga. Chiqarib olgandan keyin ko'rdinglar, 2 hafta, 1 hafta oldin, 3-4 kun oldin bu yerda ularning mitingiga qarshi chiqqan yoshlar Allohu akbar takbir sadolari ostida yurishni boshladi. Va bunga baho berishni qarang. LGBT K.T.lar Yapon san'atining multiklari ekanda bizni musulmonlarimiz namozda aytiladigan, azonda aytiladigan muqaddas kalimani aytsa terrorchi bo'lamish. Bizni bolalar terrorchi emish. Ana isqirt orqasi teshiklar ularmish, madaniyatli multiklarimish. O'ynab qo'yay sallarni multiklaringa. Men bularga qarshi fikr bildirishlikka o'zimni e'tiqodimni erkin shaklda namoyish qilishlikka haqli mamlakatda yashayapman men. Bu mamlakatda dinga qarshiligi yo'q. Bu mamlakatda azonlar jaranglab turibdi. Bu mamlakatda musulmonlar o'zlarining amallarini amalga oshirishyapti. Bizni musulmonlarimizni ichiga voy orqasi teshiklar
sallar kirib kelishligingga yo'l yo'q. Qonunan yo'l yo'q sallarga. Shundoq ekan, sallarni qilayotgan jinoyatingga qarshi turishni qonuniy asosda haqqim deb bilaman. Va buni tashqaridagilar jinoyat desa, men ularga nisbatan jinoyatchiman. Bir paytlar aytgan edim, Amerikaning o'yinlari bular. Men aytayotgan gaplarda Amerikaning o'yinlarini buzilishi bor desam kulgan edi 5-6 bolalar. Ha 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 hi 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 qilgan edi. Bugun ozodlik Abror Muxtor Aliyni qamash kerak deyapti. Aytayotgan gaplarimda faxr ma'nosi yo'q birodarlar. Bir narsani bilmasak, bir narsani o'qimasak, bir narsani ulamolardan maslahat olmasak gapirmadik shu kunga qadar. O'zimizni shaxsiy tushunchalarimizga odamlarni ergashishligini taklif qilganimiz yo'q, tavsiya qilganimiz yo'q. Aytgan gapimiz shariatga, qonunga, qoidaga, mantiqqa, ilmga asosli bo'lganida ergashing deyapmiz. Gapimizga, menga emas. Shuning uchun nima bo'lganda ham millatni ichidagi o'zligimizni himoya qilaylik. Qolganlarga oramizda kim do'st, kim dushmanligini ajrataylik va bu suhbatni kengroq tarqalishligiga hissa qo'shing. Qaysi safda ekanligimizni bildiraylik. Bizni millat u orqasi teshiklarga qarshi ekanligini hech yo'q shunaqa o'rinlarda ifoda qilishimiz kerak. Yana bitta rangli inqilobni uslublaridan biri. Shunga o'xshagan tashqariga odam chiqadigan ehtimolini amalga oshirilsa, ularni boshqarishi mumkin bo'lgan echkilarni o'zlari taklif qilishadi. Masalan, o'sha Yapon multiki, Yapon san'atining multiklarini boshqarishi mumkin bo'lgan echki Bazarov edi. Uni maqsad qilishatuvdi. Uni o'zlari urib ketgan bo'lish ehtimoli ham bor. Endi bundan keyin o'zlari o'ldirib olishi ham mumkin. Va bu bo'ldi. Bu yaramadi. O'rniga boshqasini chiqarishlari mumkin va o'zlarining maqsadlari amalga oshgandan keyin bularda hojatlari qolmaydi. Bular hammasi bort qilinadi. 2-chi etap, 3-chi, 5-chi etapda inqilobdan ko'zlangan siyosiy, iqtisodiy maqsadlarni amalga oshirishadi. Hozir ajablanmayman men. 5 yil yoki 10 yil oldingi ana bu Dilshod deganini urib kaltaklangan videolari qaytadan qo'yilish ehtimoli bor. Yangidek taqdim qilishadi. Bu nafratni qo'ldan kelganicha olovlantirish, benzin sepish, yondirish harakatida bo'lishadi. Biz bu narsalarda hushyor bo'laylik. Nafratimizni bildiraylik, munosabatimizni ko'rsataylik, lekin qonundan tashqariga chiqmaylik. Xohlashayotgan narsalari shu. Shuning uchun ularning bu o'yinlariga o'ynab qo'ymaslikni taklif tavsiya qilaman. Ukrainada hozir kommunal to'lovlar 3 baravardan 10 baravargacha oshibdi. Yevropaga ittifoqiga qo'shilasizlar deb xurak tashalgan edi. Xurak ichida qarmoq bilan paydo bo'ldi. Qarmoq borligi bilindi. Xalqni qarmoqqa ilintirdi. Ukrainada Berkut degan Berkut degan spetsnaz bo'lardi. Spetsnaz degani, ya'ni maxsus xalq ichidan tayyorlab olib chiqilgan millat fidokorlari yoki rasmiy xizmatdagi odamlar edi. Ukrainadan Berkut inqilobdan keyin qochdi. Ularga qattiq tazyiq qilindi va bugungi kunda ularni Ukraina xalqini ichida oilalari ham boshqalari ham sig'dirilmayapti. Men Ukrainani misol keltirdim va boshqa yana ko'p gapirishim mumkin. Maqsadim bu murojaatni qisqaroq qilish edi. Shu murojaat orqali millatimizga yana qaytadan aytaman. Millatni himoyasi, qonunlarimizni himoyasi, dinimizni, xalqimizni himoyasi. Jinoyat bo'ladigan bo'lsa, eng birinchi jinoyatchi menman. Mana shu millatni himoyasi, yurtni, qonunlarimizni, qadriyatlarimizni, dinimizni himoyasi jinoyat deyiladigan bo'lsa, siz qaysi safdasiz? Buni belgilang. Bugun e'tiborsiz turish, masalalarga loqaydlik qilish
Vaqtimiz. Kim nima deyishdan qat'iy nazar biz vijdonimizni himoya qilish. Dinimizni buyurgan buyurtmasiga ko'ra amal qilishimiz. O'z pozitsiyamizni, o'z o'rnimizni bildirishimiz vaqti keldi birodarlar. Bizni nima uchun yo'q qilish xohlashyapti? Gapimizni eshitayotgan odamlar ko'p. Demak, bularni yo'q qilsak, o'zlarini echkilarini olib kelib, bu joyda o'zlari xohlagan odamlarga ergashtirish maqsadlari bor. Ana shularni rejalari asosiga qo'yishgan, xulosa o'laroq shularni aytmoqchi edim. Xo'p. Bugungi bo'layotgan hozirgi hodisalar birodarlar. Ochiq oydin saylovlar arafasida bo'layotgan hodisalar. Saylov arafasi. Mana men aytdi deysiz, saylov arafasida eng aktiv blogerlardan bittasi Bobomurod Abdulla bo'lib chiqadi. Nimaga? Chunki xoin. Orqasi teshiklar haqida birorta post qo'ygani yo'q, ammo imomlarni haqorat qilib yotibdi. Nimaga? Qani millatparvarligi? Ozodlik hali o'rtaga chiqib olib, atlas ishton kiyib o'ynaydi yaqinda. Saylov arafasida. Human Rights Watch tashkiloti hali ho saylaydi. Ular o'zlarini shaytoniy azonlarini aytishadi, qarab turing. United tashkiloti maksimum harakat qilishadi. LGBTchilar maksimum harakat qiladi. LGBT degan guruh bor, Sardar Mavlon degan profil bilan ochilgan. Xotin kishi ochgan bu. Dio degan qiz ochgan buni. Bularni kuzating birodarlar. Bular millat ichidagi xoinlar. Bu xoinlarga biz o'zimizni qonuniy asosdagi munosabatimizni bildirishimiz kerak. Xalq birlashar ekan, xalq o'z millatini, mamlakatini qonuniy asosda himoya qilishda jipslashar ekan, bu masalada tashqaridan zakaz bilan qo'yilgan odamlarning kimligini ajratib olar ekanmiz, inshaalloh dushmanga imkon bermaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.